Yangiliklerini yetkilişte devam etmemiz. Türkiye'de dehşetli zilzile sodur buldu. Zilzilede 1014 kişi kurban bölgeliğe aitilmokta. Bu sonlar yana da köpeymokta günden gün. Memleketinin 14 vilayetinde zilzile küzetilgen. Asosan Türkiye'nin Gaziantep'e şehri yakınında 7.5 magnitudagi zilzile sodur bo'lgan. Zilzile 5385 kişi jarohat olganligi aytilmoqda. Bu sonlar yana da ko'paymoqda. Türkiye'nin türlü şehirlerinde kamida 2000'den ortiq bino vayron bo'lganligi yoki shikastlanganligi aytilmoqda. Zilzile mahalliy vaqt bilan 4:17 da sodir bo'lgan. Vayronalar ostida qidiruv qutqaruv ishlari olib borilmoqda. Türkiye'de O'zbekistonliklar jabrlanganliklari haqida hozircha ma'lumotlar yo'q. O'zbekistonning Anqaradagi elchixonasi va Istanbuldagi bosh konsulligi Türkiye hukumatı jumladan mamlakat tashqi ishlar vazirligi huzuridagi tashkil etilgan operativ shtab bilan doimiy muloqotda bo'lib turibdi. O'zbekiston tarafidan 100'dan ortiq favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan qutqaruvchi guruh Türkiye'ye yo'naltilgan. Azizlar, biz kuzatishda davom eting. Biz musulmon diyorlarida shunday hodisalar ro'y berdi azizlar, hech bo'lmasa qurbon bo'lgan musulmonlar haqiga duo qilib qo'ying. O'tganlarga Alloh rahmat qilsin. Qolganlariga sabr jamil ato qilsin. Bizi kanalda kuzatishda davom eting, obuna bo'ling. Zilzila Suriyada ham bo'lib o'tgan. Zilzila kamida 237 kishi halok bo'lgan. Aleppo, Idlib, hamma provinsiyalarda vayronalar ostida odamlar qolib ketganligi aytilmoqda. Hozircha 400 kishi qulagan binolar ostidan qutqarib olingan. Tinimsiz yomg'irlar ostida qidiruv ishlari olib borilmoqda. Mutaxassislar zilzila markazida Turkiyada bo'lgan bo'lsa, Suriyada qurbonlarning ko'pligi sifatsiz qurilish binolari bilan bog'lashmoqda. AQSh tarixidagi eng sovuq past harorat qayd etildi. New Gamper shtatidagi Washington tog'i cho'qqisida shamolning tezligi 160 km/soat bo'lgan holda -77.7 daraja sovuq qayd etilgan. Avvalgi rekord 2004-yilda qayd etilgan bo'lib, bor yo'g'i 38.8 darajaga teng bo'lgan. Bu esa unchalik sovuq degani emas. Yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. AQShda zaharli moddalar bo'lgan poyezd halokatga uchradi. AQShning Ohayo shtatida xavfli moddalar olib ketayotgan poyezd halokatga uchragan. Oqibatda 52 yaqin vagonlar relsdan chiqib ketgan va natijada yong'in boshlangan. 114 vagonda zaharli vinilxlorid moddasi bo'lgan. Jabrlanganlar to'g'risida va halok bo'lganlar to'g'risida ma'lumotlar yo'q. A tanker off the tracks. Look at those flames. Look at that. And a township finds itself in the middle of a disaster. Everywhere you look in East Palestine, Ohio, fire. Amerikada ko'chada narkotik chakib qotib qolganlar uchrashi odatiy hol. Bu yerda juda ko'p shtatlarda narkotik savdosi legal, ya'ni qonuniy hisoblanadi. Onun yok.